Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Ana bugun nasibda keng darsimizni boshlaymiz. Smaska qilinadigan joylarni ko'rsatib o'taman. Qisqagina bo'lib qilib, ana bu smaska qilinadigan joylardan bittasi shprist bo'ladi o'zi. Ana shu shprist bilan ana shu joyga smaska qilinadi. Shprist ham keyin ko'rsataman men sizlarga. Ana bu tros o'raladigan baraban joyi. Baraban smaska qilish shart. Keyin ana bu stirlarni gradusini buriladigan joyi aslan palis bo'ladi. Ana buni ham joyi borini ko'rsangizlar bo'ladi. Ana shu smaska qilinadi. Qo'yish, yana kurugni ana bu yog'iga ana joyi bor ana. Ana shu stirlarni ustanka qilib stirlarni ko'tarib aylantirsa 8 ta ana shunaqa tavatnisda joyi bo'ladi. Bu ana shu yoqdan smaska qilinadi. Ana shu orasidan ozgina chiqdimi? Ana shu orasidan chiziq ko'ryapsizlar, mana shu orasidan ozgina saldir chiqdimi, to'xtatish kerak. Ortiqchasi befoyda u oqib ketadi yerga. Bu tishlar qilinmaydi. Tishlarni doim tozalash kerak. Ozgina chang yopishgan bunga, buni tozalayman. Xo'sh, yana ana bu yoqqa bo'ladi, ana silindrga bo'ladi. Mana joyi bor o'zini. Ko'raykom bo'lsangizlar mana. Keyin yana qayerga bor? Mana bunga bo'ladi. Buni ochib qilish kerak bo'ladi, o'zi ochib bo'lmaydi, iloji yo'q. Bu ma'lumot uchun gusak ana bu ham. Bu ham qo'shimcha stirlar, bu stirlar bilan ishlagan payt og'ir yuk ko'tarib bo'lmaydi. Uzog'i 1 tonnagacha yuk ko'tarishi mumkin. Bu ham qana, bu ham balandlikka faqat 35 metr balandlikka ko'tarib bo'ladi. 35 metr balandlikkacha 1 tonna yukni ko'tarib bo'ladi. Bu uzoqlikka ko'tarmaydi. Bu taqildimi? Bu uzoqlikka ko'tarmaydi, faqat balandlikka ishlaydi bu. Gusak. Ana bera kirishgan o'tsa воздушный filtr bo'ladi. Воздушный filtrni 3 kunga tozalash kerak. Keyin ana bu silindrni ham xuddi shu joyiga yo'q, lekin u tomoniga ham o'sha smaska qilinadigan joy bo'ladi. O'z pastdan tushib yana qayerda smaska qilinishi kerak ko'rsataman. Keyin ana bu ustanovka qilib ko'targandan keyin kran ancha balandga ko'tariladi. Yana bu pastga tayga kirib smaska qilinadi. Hozir smaska qilinadigan joylarni ko'rsata olmayman, kran ustanovka bo'lmagan. Keyin yana отдельный video qilib smaska qilgan paytda men ko'rsataman sizlarga. Qo'yish. Ana bu resorlar qilinadi. Ana ko'rinadigan joylarni hozir ko'rsatib o'taman, qisqagina qilib mana. Ana shu joy shprist qiladi, spetsialniy shpristi bu. Ana shu ikki tarafga ham. Tayga kirsa o'zi shunaqa joylarni hamma joyi qilinadi. Ana shunaqa tavatnisa bor joy hammasi smaska qilinishi kerak. Keyin yana bitta ma'lumot uchun aytib o'taman, hamma kranning eshigiga kranning og'irligi yozib ketiladi ana. 25 tonnalik kran 32,5 tonna, 32.500 kilogramm, 32 tonna degani. 32,5 tonna bo'ladi. Keyin ana bu gaglar ham qilinadi, joyi bor. Ana tepasiga smaska qilinadigan joyi bor. Smaska qilinadi bu ham. Mana bu yerda bor. Ana bu aytganimday shkiflarning o'ziga ham tavatnisa joyi bor. Ana shunaqa joyini ko'rdingizlarmi? Smaska qilish shart hamma joyini. 1 oyga bir, 2 oyga bir qilish shart. Stirlarni ham smaska qilinadi. Endi hozir stirlar ko'rsata olmayman, qanday smaska qilish kerakligini. Stirlarni отдельный video qilib men sizlarga dars qilib chiqaraman. Stirlarni qanday smaska qilish kerakligini. Hozircha ana shu tavatnisa oddiy ko'rinadigan joylarni ko'rsatdim. Qisqagina qilib, keyingi videomiz nasib bo'lsa stirlar haqida bo'ladi. Smaska qilish haqida. Hammalaringizga rahmat. Podpiska bo'lib, bitta like bosib qo'ysangizlar xursand bo'laman. Ko'rishguncha keyingi darsimizga sog' bo'linglar.